Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana neft armaturalarimiz kelgan. Eski uchkasi mana bu. 2021 1.40 1 tonna 800 neftlar, 220 motor, 220 motor. 10 yil bog' bilan maksga bor. Neftlar hangi modellar? Qush shabalon, yakka balo, har xildan bor. Qush shabalon. Narxlar tushgan ancha, skidkalar qiladi hammasi. Mana unjini maydasi, unjini katta koni, har xildan bor. Maskillar ko'pgin, mana kilo osti. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Shahsob shahri Qarasuv mahallasi. Nomerlarimiz 93-422-1390 bilan ne kabinali turli variantlarimiz kelgan. Bitta zaryad bilan 120 km'dan 80 km'gacha yurib yuribdi. 1800 motor. Mana elektrlari ham katta elektrdan qo'yilgan. 75li akkumulyatordan 6 tona. 2ta tutta resor, tutta pujon, 2ta avazat. Nomer 93lik 222 1391 97lik 038 5952 3 yillik mahalla tomonidan kreditga ham beramiz masikillar hammasini. Imtiyozli kreditga. Imtiyozli kreditni olish uchun mahalla hokimidan sinovlar bor uchrashishlari. O'zini mahalla hokimidan sinovliga tavsifnoma olib, pulch bilan kodlarni olsangiz, bizlar siz bilan shartnoma qilamiz. Ochib ketursangiz bo'ladi. Skuter deganga skuterlarimiz ham bor. 250 motor punji. Manzil Qashqadaryo viloyati. Qashqadaryo viloyati Shahsob shahri Qarasuv mahallasi. Nomer 93-322-1391-97-0358-5952. Zubr kerak deganlar, Zubr mini-tretlarimiz ham bor.